Rahmoni Xayrlikech, assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar. Yopilma. Birinchi popitka, xo'p, mayli, juda yomon emas. Qizim, ovozini pasaytirsin, eting. Xo'p, azizlar. Bugun nimaga qiziqarli efir? Sabab, bilasizlarmi, inson hayotida shunaqa paytlar bo'ladi. O'sha paytlar bilan boshqa insonlarga o'sha inson qanaqadir drive ulashishi mumkin-da. Qanaqadir o'sha insonni ruhiyatiga ijobiy ma'noda ta'sir qilishi mumkin bo'ladi. Ba'zi bir holatlarda va mana shunaqa holatlardan biri yaqin orada yuz berish arafasida. Endi hech kim 100% ishlamaga garantiya bera olmaydi. Men sizlarga bir-ikkita narsa bugun ko'rsatib beraman. Va o'ylaymanki, qanaqadir drive bersa ajabmas, aziz do'stlar. Xullas, anchadan bu haqida gapirmayotgandim va tez kunlarda yoki haftalarda Amerika fond bozorida qulash ehtimoli yuzaga kelganligi sababli mana shu paytdan unumli foydalanib sizlarga onlayn bitimlarni tashab turmoqchiman. Ana g'oyalarni onlaynda. Bu xuddi bir o'tgan safar Corvette'da ulgurmaganman va bu safar albatta xullas onlaynda diqqat biz sportkar olamiz birgalikda va g'oyalarni doimiy ravishda sizlarga storieslarda qo'yib boraman. Eng qizig'i ko'p treyderlar qo'rqadigan bir narsa bor. Ya'ni ular minusdan qo'rqishadi, ubytkadan qo'rqishadi. Professional treyder uchun bu tradingning bir qismi hisoblanadi ubytkada bo'lish va ubytka bo'lsa ubytkani ko'rsatamiz. Hozir shu bitimlardan birini ko'rsataman va o'sha paytda onlayn zaps ko'rsataman va hech qisi yo'q. Hozir bitimim yopilishi mumkin, nol yopilishi mumkin va sizlarga sababini tushuntiraman. Umuman umumiy g'oya, konsepsiya nimaligini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman va bu sohani qanaqa to'g'ri o'rganish men uchun juda ham xo'p, demak, aziz do'stlar, qaranglar. Mana bu deylik trend, o'suvchi trend, tushuvchi trend va ma'lum bir diapazonda yurgan trend mana. O'suvchi, ko'rib turibsizlar, to'g'ris mana. O'suvchi trend va tushuvchi ma'lum bir diapazonda yurgan trend. Farqi yo'q, qanaqa trend va trendni ma'lum bir nuqtalarida ma'lum bir modellar hosil bo'ladi doim. Endi qaranglar, ikki xil agar o'zi ikki xil kirish nuqtalari mavjud bo'ladi. Mana qaranglar, mana. To есть ma'lum bir nuqtalarda ma'lum bir modellar hosil bo'ladi. Tushuvchi trendda ham, o'suvchi trendda ham farqi yo'q. Gorizontda ham farqi yo'q, ma'lum bir nuqtalarda ma'lum bir savdo uslubiga qarab ba'zida probojniy bo'ladi, ba'zida odbojniy bo'ladi va mana shu modellar signalni kutish orqali biz ma'lum bir sikl, bitta model tugashini kutishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni hozir Amerika indekslarida o'sish kuzatilayotgan bo'lsa, masalan, agar biz ma'lum bir pattern orqali narxni kira olsak, eng yuqori qismidan va biz mana bunaqa katta sotnashenaga ega bo'lgan daromad qilishimiz mumkin bo'ladi. Agar hozir stop loss urib qo'ymasa, aziz do'stlar, men sizlarga ko'rsataman o'sha bitimlardan bittasini va albatta
hozir telefonimda zapisim bor, sizlarga ko'rsataman. Albatta o'quvchilarim bu bitimni nimaga ochilganini yaxshi bilishadi deb o'ylayman. O'zi odatda man bezubitik bilan ishlamayman, lekin hop. Assalomu alaykum, redki kadrlardan biri aziz do'stlar. Oy, to'xtanglar, to'xtanglar. To'xtanglar, to'xtanglar. Mana qaranglar aziz do'stlar, yaxshilab qaranglar mana. Assalomu alaykum, redki kadrlardan biri aziz do'stlar. S&P 500 sell minimumini buzib o'tishiga va mana ko'rib turibsizlar, risk 18 ming dollar daromad, mana 50 ming dollar. Va mana shu minimumni buzib o'tgandan keyin albatta biz mana shu daromadni ko'ramiz aziz do'stlar. Albatta bu kadrlarni eslab qolish kerak, S&P 500 mana holat. Demak, minimumni buzib o'tsak biz tezlik bilan pastga qarab yo'l olamiz. Xo'p. Bu o'sha paytda o'zida yozilgan kadr, faqat mana shu bo'yicha savollar bo'lmasligini xohlardim, iltimos qilardim. Ya'ni bu yopiq gruppada o'zim o'quvchilarimga berilgan g'oya edi. O'sha paytda bitim ishlamasdan oldim va po faktu sizlarga u bitimni ko'rsatib beraman hozir. Aynan qaysi joyda, mana qaranglar. Mana o'sha nuqta, mana o'sha, mana bu bitim, mana ko'rdinglar, o'sha payt ochilmagan edi, keyin ochildi. U paytda riskimiz kattaroq edi, hozir riskimiz 0 ga teng. Va bugun mana pastga ketgan edi, xursand bo'ldim, lekin men o'ylagan uskoreniya bo'lmadi. Endi bilmadim. Ba'zi birda modellar narushenie bo'ladi. Buni oldin afsuski biz bilmaymiz. Hech qisi yo'q. Hozirda potensial daromadimiz 50 ming dollar, agar mana bu nuqtaga narx tushsa. Mana bu nuqtaga narx tushsa yokida 440 dollar komissiyani o'ziga 0 yoki 0 da bo'lamiz yoki daromadda bo'lamiz. Va aytmoqchi bo'lganimki, hozir modelni narx juda ham perekuplen, ya'ni juda ham maksimumda va har bir modelni ushlab olish yordamida biz juda ham katta risk sotishini ega bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Hozir hech qanaqa qo'rquv ham, hech qanaqa o'ylov ham yo'q, sababi biz hozir agar narx, balki efir paytida yopilib qolar, hech qisi yo'q, mana 0 da turibdi. Agar narx tepaga ketsa, riskimiz 0 ga teng. Va bugun, lekin bugun daromadimiz 12, mana bu nuqtada 13 ming dollar edi. 13 ming dollar edi. Endi biz 13 ming dollarga to'g'irlab risk qilganimiz yo'q. Mana hozir ham daromad o'ynayapti, ko'rdinglar. 3300, hozir 3 ming dollar daromadimiz bor. Agar hozir yopsam, afsuski bu biror bir tuzukroq sportkarga yetmaydi. Kerakli man sizlarga sportkar nomini aytmayman va birgalikda olamiz, harakat qilamiz birgalikda. Mana shunaqa ajoyib g'oyalarni amalga oshirib, men sizlarga mana shu g'oyalarni storiesda berib boraman. Hozircha g'oyamiz aktualni ishlab turibdi va ko'ramiz endi nima bo'lishini, yaqin kelajak ko'rsatadi. Lekin men kutgan tezlik bo'lmadi, lekin kutgandim. Ну, biroz bo'ldi. Momentalni bugunning o'zida 13 ming dollar daromadda, lekin ya'ni narxni tushish tezlik davomi intensivnost bo'lmadi va buni tezroq kutgandim va bugunni o'ylagandimki, tahlil shuni ko'rsatayotgan ediki, bugun aziz do'stlar, to'g'risini aytaymi, kecha o'shaning uchun efirni qoldirdim, texnik sabab yo'q edi o'zi, chunki signal bugunga to'g'ri kelgandi. Manda временной faktor signali ham mavjud, bu juda ham qiziqarli va o'ta maxfiy strategiyalardan biri. Biz vaqtni ham bilishimiz mumkin. Shunaqa nima deydi, bir uslublarimdan biri, razrabotkalarimdan biri. Mana ko'pchilik o'quvchilarim ham endi xabar topsa ajab emas. Afsuski hozircha buni hech kimga o'rgata olmayman, chunki etap-etap kelish kerak bu jarayonga. Ko'pchilik signal qidiradi va lekin signallar bilasizlarmi, o'sha bozorda bo'ladigan signalni vaqtini ham bilish mumkin, ya'ni kunning, oyning, haftaning qaysi kunida bo'lishi mumkin, bu juda ham ajoyib. Va kechagi analizga ko'ra bugun narx tushishi kerak edi, o'shaning uchun efirni bugun qoldirdim. O'ylagan edimki
bugun men kutgan harakat bo'ladi. Mana hozir ham biroz daromadda turibman, lekin men kutgan tezlik ro'y bermadi. Va biz yaqin o'rtada efirlarimni kuzatib boringlar, tanishlarga ham aytinglar, ular ham ko'rsin, balki ular ham bir qanaqadir qo'shimcha motivatsiya oladi. Yaqin o'rtada biz mana shu bitimlar yordamida ajoyib profitga ega bo'lamiz va birgalikda Dubayning top salonlaridan, top sportkarlaridan biriga egalik qilishga harakat qilamiz inshaalloh, xudo xohlasa. Bu efirning birinchi qismi edi. Shunaqa ba'zi holatda mana shunday videolar ko'pchilikka qanaqadir qo'shimcha bir ishonch, qo'shimcha bir motivatsiya. Nimaga? Chunki hammasi onlaynda amalga oshirilayotgan g'oyalar, nima deydi, fikrlar, ideyalar va buni biz albatta davom ettiramiz. Va bizning daromad minimum palon piston $1000 bo'lishi kerak va buni albatta biz 2-3 bitimlar orqali amalga oshirishga harakat qilamiz. Va albatta, ko'pchilik ko'ramiz, treyderlar bitimlarni qo'yishadi, lekin konkretni chotki tushuntirmaydi, nimaga unaqa bitim qilingan, qayerdan g'oya kelgan. Va albatta o'sha g'oyalarni amalga oshirib men sizlarga tushuntirishga harakat qilaman maksimum. Hozir shunaqa gaplar, bu birinchi qismi bugungi efirimizni. Ikkinchi qismi, bilasizlarmi, mana Expo bo'ladi yaqinda. Dubayga mana o'quvchilarim, hozir 40 oshiq o'quvchilarim Dubayda. Dubayga o'quvchilarni taklif qilishdan maqsad qanaqadir Dubaydagi hayotni maqtanish emas, yoki Dubaydagi Dubayni zo'rligi yoki boshqa gap bunda emas, aziz do'stlar. Maqsad bir oz bo'lsa ham orqada qolayotganligimizni ularga aytish, bu juda ham zarur deb o'ylayman. Chunki biz texnologik jihatdan juda ham orqada qolib ketamiz. Yaqin kelajakda ko'rdinglar storiesda VR texnologiyalarni qo'yganimni, juda ham orqadamiz. Umuman bizda haligacha yozuvchizdi, haligacha ko'p sistema avtomatlashmagan va shuni hisobiga ham juda ham ko'p keraksiz ish kuchi bizda mavjud. Uning uchun bizga qo'shimcha 4000 bo'lib qoldi boyiga prebil. Qo'shimcha g'oyalar, qo'shimcha nima deydi, kuch kerak bo'ladi buning uchun, chunki haqiqatdan ham juda ham orqada qolib ketganmiz va zamonaviy texnologiyalarni albatta o'rganishimiz kerak. Va aynan bu yerga kelganlar umuman infrastruktura va juda ham ko'p aynan texnologiyaviy nima deydi, jarayonlar, umuman olganda uni yechimlari va texnologiyani kuchini mana shu yerda ko'rib turib, ular albatta o'zlarini biroz orqada qolayotganlarini bilishadi va o'ylaymanki, ularda bo'lgan harakat sal tezroq va kuchliroq bo'ladi degan umiddaman. Va oxirgi paytlar juda ham ko'p kelgan savollarga to'xtalib o'tamiz. Bu albatta trading, juda ham ko'p savollar, o'quv kurslari va eng asosiy maslahatlar sizlarni bugun kutib turibdi. Bu trading sohasini to'g'ri o'rganish, to'g'ri yondashish va qanday qilib to'g'ri daromadga chiqish. Nimaga to'g'ri daromad? Chunki ko'pchilik noto'g'ri daromad qiladi. Noto'g'ri daromad degan tushuncha bormi? Albatta bor. Ko'pchilik eyfariyada tasodif tufayli qilingan daromadni bu sohada doimiy qilish mumkin va bu oson deb hisoblashadi. Mana 600 ga yaqin odam ko'rib turibdi va ichida ko'pchilik ehmanet o'tiladigan bo'lsa ham ajab emas. Sababi o'sha qisman qilingan daromad orqali keyinchalik juda ham katta minusga kirgan tomoshabinlar bo'lsa ajab emas. Bizda O'zbekistonda oxirgi paytlar trading kurslari juda ham, men shaxsan anti reklama tarafdoriman, birorta insonni yomonlamayman bu sohada yoki birorta inson haqida salbiy natija aniqa fikrdan emasman, lekin sohadagi pul taqsimot mexanizmini hisobga olganda albatta o'sha trading sohasini o'rgatayotgan insonlardan 10tadan 9tasi o'zlari savdo qilishmaydi. Savdo qilsa ham yoki juda ham kichkina depozitda yoki 1-2 oy doim 2-3 oydan bir savdo qilishadi. Boshqa faktor yo'q. To'g'ri o'rganishga kelsak, bu faqat sabr bilan bo'ladi, boshqachasiga iloji yo'q. Menga juda ham ko'p SMS'lar keldi va juda ham ko'p noqonuniy ki, aynan sohani o'rganmoqchiman, qiziqaman, lekin nimagadir ko'pchilik sohaga qiziquvchilar
bu sohada faqatgina qandaydir bir kurs yordamida daromad qilish mumkin degan narsani, fikrni boshlab miyalariga quyib olganlari sababli ularga javob berishim biroz qiyinroq bo'ladi. Sabab soha dunyodagi eng qiyin sohalardan biri va biz buni tushunishimiz kerak va sohaga kirib kelayotganda mana shunga e'tibor berishimiz kerak. Qanaqa sohaga kirib kelyapman degan savol albatta biz berishimiz kerak va bu sohada stabil ishlayotgan eng yetuk treyderlardan bilim olishga harakat qilish kerak. Masalan, menda. Lekin men qisqa muddatda shu paytgacha hech kimga daromadga chiqarish va'dasini bermaganman, bermayman ham. Lekin sabr bilan etapma etap. Agar eng zo'r biror bir omadga erishish, biror bir nima aynan trading sohasida yoki boshqa sohalarda agar siz omadga erishmoqchi bo'lsangiz yoki yaxshi natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta sizda yaqin bir necha yillik strategik plani bo'lishi kerak. Boshqachasiga imkoniyat judayam kam azizlar. Judayam nihoyatda kam. Hamma narsani eplash mumkin, amallash mumkin, amalga oshirish mumkin. Lekin vaziyatga to'g'ri real baho bergan holatda boshqachasiga shans judayam kamayib ketadi. Ya'ni siz mana masalan deylik, mana kuzatuvchilar orasida deyarli uslubimni o'zlashtirib olgan insonlar bor. Mani kursimga kelishmagan, pulam to'lashmagan, ortiqcha xarajat qilishmagan, shunchaki yondashuv, to'g'ri. YouTube'dagi barcha bepul kurslarni ko'rishgan, o'rganishgan, sekin-sekin bozorni o'rganib, aynan uzoq muddatli g'oyalarni, shunga o'xshagan narsalarni o'zlari mustaqil o'rganib va erkin savdo qilishga o'tganlar albatta yetarlicha. Juda ham ko'p insonlar savol berishadi, aynan qanaqa kitob. Men ancha bo'lgan trading sohasida kitob o'qimay qo'yganimga sababi hozirgi zamonaviy bozorda aynan juda ham kuchli algoritmistik robotlar mavjud zamonda shunchaki eski klassik kitoblar orqali daromad qilish, aziz do'stlar, biroz murakkabroq. Shuni hisobga olganda men biror bir kitobni tavsiya qila olmayman. Chunki o'zim foydalanmayman. Hozirda o'sha bir necha yillardan beri amalga oshirib kelgan o'sha algoritmistik robotlar yordamida mana shu robotlar yordamchi robotlar hisobiga biroz erkin grafikka egaman. Mana o'quvchilarim bilan suhbatlashish, gaplashish, ular bilan aylanish hammasi albatta algoritmistik. Bu ham bitta texnologiyalarni kuchaytirsa ham bo'ladi. Sizlarga lekin sizlarga ko'rsatgan hozirgi bitim bu ruchno ochilgan robotlarniki emas. Bunda katta bitimga qaratilgan fokus, katta bitim va 1ga 3, 1ga 5 satnashini orqali daromad qilish va hozirda S&P 500 selda turibdi. Va 4300 boyga 4300 bo'lib qoldi. Ko'ramiz, balki prebilda bo'lar, balki minusda bo'lar. Endi minusda bo'lmaydi bu bitim, balki keyinchalik, sababi keyingi bitimimiz ham albatta panijeniga qaratilgan bo'ladi. 20-21 sentyabr kunlari Jerome Powell FRS zasidaniyasida chiqib, albatta biz dollar pechat qilishni biroz qisqartiramiz degan gapni aytish ehtimoli bor va shu gapni aytish agar aytadigan bo'lsa, dollar juda ham kuchayib ketadi va aynan Amerika indekslari juda ham katta qulashga sabab bo'lish ehtimoli mavjud. Shunaqa gaplar, aziz do'stlar, men sizlarni savolingizga javob berishga tayyorman. Va alaykum assalom. Sahrand qilinmaydi, chunki oddiy savol javob efiri. Kelinglar, salom aliksiz, chunki har efirda sizlarga o'rgatganman. Salom alik, bir inson, bitta qolgan inson 600 ta bo'lganda unaqa salom alik berilmaydi, chunki
Anaqalar hamma salom alik bilaman. O'rgatganman sizlarga unaqa g'oyibona salom. Bitta odam assalomu alaykum deb sizlarga berdimmi? Va alaykum assalom. Всё. Men sizlarga salom berdim, sizlar alik olsanglar bo'ldi. Hamma salom berish shart emas. O'shaning uchun kommentariyalarni yoqqim kelmaydi. Dubay turiga yozilsa bo'ladi man bu. Bo'ladi manimcha. Da, Superming albatta 0 dan va Superming deb bo'lgan sari joy qolmayapti. Superming da juda ham bomba yangilik bo'ladi. Afsuski to'lmasdan turib uni eta olmayman. Lekin loyihamizga uje 300 ta joy qoldi. Yaqinda e'lon qildim 350 ta qoldi deb. Eng ideal minus. Yaxshi savol. Men hozir yopilsa ajabmas. Da, bugun kurslar haqida savollarga javob beraman. Bugun da, chunki juda ham shu haqida boshqa efirlarimda ham Binance va sizning sohangizga bog'liqligi ketmay katta kichik savolga tushunmadim. Tradingni o'rgating, bo'ldi gap yo'q, ko'pincha qaysi savdo qanaqa qilib sizniki o'rvingga chiqsam bo'ladi? Bende kurvinge çıktı mı ağlas? Utip gittin ye. Da Amerika indeksler otken seferdeki çüşü ihtimali mavcud. Dubai'de man Superming'i kandı koşturuş mümkün. Da Superming sözünü kaldırış kere direkt kemenge. Kriptovalyuta bozori. Kriptovalyuta bozori bilmadim, men uchun bir o'yinga o'xshaydi. Unchalik yoqtirmayman bu bozorni. Qisqa-qisqa savol bersa, javob berishga harakat qilaman. Parani nomini ayting, aka, qaysi para? Superminga qatnashmaganlar arvonda, qatnashganlar darvonda. Ahror, olg'a. Sizlarga Superminga atalgan robot tayyor. Faqat uni birinchi deyarli tayyor. Qani endi hozir $10 robotni biri deydi o'zbekchasiga aytgan robotni biri Set file hozir aziz do'stlar uzr strategy tester tak export qana xo'p sizlarga hozir o'sha robotni ishlash mexanizmini ko'rsatib beraman. Nimaga Superming yil g'oyasi, nimaga Superming yil platformasi? Albatta, hozir ko'rsatib beraman. Incoming mail. Qamma qilgan pul taqsimoti o'zi shunaqa. Pul taqsimoti aziz do'stlar doim shunaqa bo'lgan. Har doim shunaqa bo'ladi.
Xo'p, nima ekan savollar, nimadan iborat? Yana bir davlat bo'lsa Bitcoin minusga qayta. Men umuman qiziqmayman. Mana men sizlarga robotlarni yana bir robot ko'rsatib beraman. Boshqatdan o'zingizlar ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana men bepul super ming loyihasida bepul taqdim qilaman bu robotni, yordamchi robotni o'quvchilarga bepul, yaxshilab kuzatinglar ishlashini. Testerda ishlashi, mana u avtomat zonalarni qo'yib beradi. Hozir bu mana birinchi zona, ikkinchi zona. Albatta bu degani ikkinchi zonamizdan qaytish ehtimoli bor degani va buni ko'ramiz qanchalik ishlashini. Mana kattaroq qilamiz va mana ikkinchi zonadan qaytdi, ko'rgan bo'lsanglar. Bu yuqoridan pastga qaytuvchi zona, aynan qizil rangda. Pastdan tepaga qaytuvchi zona ko'k zona va ko'rganingizlar demak, ko'k zonadan tepaga, demak, ikkinchi zonamiz mana bu nuqtada. Va birinchi zonamiz ishlab bo'lgandan keyin albatta ikkita zona ham o'chadi. Mana ikkinchi marta ko'k zonadan tepaga qaytdi, ko'rgan bo'lsanglar. Mana aktor yana ishlab bo'ldi, ko'k. Va hozir qo'yam, bu ham ikkalasi ham o'chadi va yangi boshqatdan chizishni boshlaydi. Kuzatamiz. Hozircha mana qizil zonani ichida yuribdi. Albatta maksimum buzilsa albatta qizil zonalar yuqori aktual zonalar paydo bo'ladi. Hozircha boshqa zonamiz mavjud emas. Albatta kuchli qarshilik yoki qona qizil zonamiz o'chdi, demak boshqatdan aktual zona paydo bo'ladi. Mana. Demak, mana bu nuqtadan, yo'q, mana bu nuqtadan qaytamiz. Albatta birinchisi ingichka, kattasi qalinroq chunki bu kuchliroq. Lekin biz sirasi qaytdik. Video emas bu, bu test, prosa testerda tarixda qanday ishlaganligi. Yo, bu urvingga aloqasi yo'q. Bu aytib qo'yis razi. Bu boshqa narsa, umuman boshqa narsa. Urvingda unaqa ishlamaydi. Tak, hozir yana zonamiz paydo bo'ladi. Bizda qizil yoki ko'k. Bu robot ishlashi bitta inson uchun bitta beradi. O'shaning uchun ko'pchilik ana u sirasi zonamiz paydo bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, ko'k va ikkinchi zonamizdan ko'ramiz ana. Ko'rdingizmi? Ikkinchi zonamizdan ana yana reaksiya oldik. Bu fund dollar. Va endi bizda qizil zona ham paydo bo'ladi. Narx pastga yurgandan keyin albatta. Ko'k zonamiz ishlab bo'ldi. O'shaning uchun yo'qolib qoldi. Chunki bitta zona ishlab bo'lgandan keyin uni aktualni bo'ladi va boshqatdan chizadi. Вот. Mana shunaqa aniqlikda ishlagan 3 oyda, oxirgi 3 oyda. Va endi doim super aniq ishlamaydi, lekin taxmin juda ham ajoyib zonalarni ko'rsatib beradi. Bu esa treyderni ko'p vaqtini tejaydi. Nimaga ushbu robotlar yasalgan va nima uchun beradi? Kelinglar, mana shuni tezlashtirilgan, mana shuni sizlar bilan gaplashamiz.
Deylik bir o'quvchi universitetga kirdi. Deylik bitta gruppada 30 ta inson bor. Nima deb o'ylaysizlar? O'sha universitetga kirgan o'quvchi 30 ta inson ichidan nechtasi aynan o'sha sohani mukammal egasi bo'lib chiqadi? Nima deb o'ylaysizlar? Mancha juda ham kam sonli, to'g'rimi? Demak, Superming loyihasi endi hosilaga ko'rsataman. Sanolisan ko'pchilik biladi o'zi. Вот. Примерно, juda ham kamchilik. Mana sizlarga ko'rsataman, mana Superming loyihasi kabineti. Mana bizda kurslar mavjud, mana ko'rib turgan bo'lsangiz. Aynan mana shu kurslar orqali sizlar o'zingizga qulay bilimlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Kimdir bu loginni ishlatyapti. Mayli, shu uzilib qoldi. Ey, Timur chiq. Superming loyihasi onlayn platforma hisoblanadi. Supermingda o'qigandan keyin ham daromadga chiqolmasa, bunga qanaqa qaraysiz? Yaxshi qarayman. O'shanchidan ham shu robotlar ishlangan. Platformada signal berilmaydi, u signalni qaroqchilar beradi. Biz mustaqil traderlarni tayyorlaymiz. Va aynan boyagi savolga javob berib o'tdik. Agar kim o'shanda ham soha qanaqadir qiyinchilik tug'dirsa yoki eplay olmasa, mana shu robotlar yordamida ular bozorni osonroq ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Ya'ni men hisobga olganman, aynan soha 1 yilga platforma onlayn loyihamiz 1 yilga mo'ljallangan. Mana shu 1 yildan keyin ham agar loyiha ishtirokchisi agar yaxshi natijaga erishmagan bo'lsa, unda mana shu biz ishlagan robotlar orqali bozorni osonroq ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu esa ularga ancha qulaylik tug'diradi. Aslida bunaqa razrabotka robotlar narxi juda ham qimmat turadi. O'shaning uchun ham bu robotlar hech qaysi sotilmaydi. Shunchaki biz aynan shu loyihamiz ishtirokchilariga bittadan beriladi. Va birinchi qatnashganlar albatta vaqtliroq olishadi. Demak, bizning birinchi patok yanvarda birinchi ikkinchi guruhimiz 200 ta odam mana shu robotlarni qo'lga kiritishadi va ularda albatta imkoniyat yaxshiroq